Xotin, bachalarga qara, kechroq kelaman uyga. Qarasa, qarasa. Ha, xotin. 500 dollar pulga sotib ketdim. 500 dollarni nima qilasan? Yangi ko'ylak olamanda. Nima qilasan yangi ko'ylakda? Ona jonim, tug'ilgan kunlari. Yo'q, ona endi tug'ilgan kuniga 500 dollarga ko'ylak. A, kallang ishlaydimi? 3 million so'm oylik olaman. Maktabga ona bu svet gaz qaysiga ulguray? Sen kechishmaydi, tintaksan. 500 dollarga kim kiyasanmi? Ev kuyga chiqa qilmaymizon. Kuyga yo'q umuman. Ibi! Chiqmoqni qimot bor. U baqirma, baqirma. Nima baqirsan? Ay biraman. Oh, çok sevdim onu çıkıyor Sarman. Bakırma haydi o manke. Primero, sagro, nimherem bu minam.